Kral Branddan sotib olgan mahsulotlaringizni qaytarib olmaymiz, do'stlar. To'g'ri eshitdingizlar. Videoni diqqat bilan ko'rsangizlar, men sizlarga tushuntirib beraman, do'stlar. Ko'p obunachilarimiz, ko'p mijozlarimiz orasida bo'lib turibdi. Yozda oladi, kuzda kelib topshiradi bizlarga, almashlab ber deydi. Do'stlar, уже 2 oy, 3 oy o'tib ketgan narsani biza almashlab berolmaymiz. Shuning uchun bizadan kiyim mahsulot, xohlagan turdagi kiyim mahsulotlaringizni xarid qilasizlar. 3 kun ichida, 4 kun ichida xohlagancha almashlab beramiz. Agar sizga yoqmagan taqdirda sizga pulini ham qaytib beramiz. Lekin 3 kun ichida, uzoqi 4 kun ichida, do'stlar. Lekin siz yozda bizadan kiyimni, yozgi kiyimni mahsulotni xarid qilasiz, keyin kelib bizlarga qishda topshirsangiz, biza hech qachon uni olmaymiz, do'stlar. Ham almashlab ham bermaymiz. To'g'ri tushuning, yaqinda shunday vaziyatlardan 3-4 xil bo'ldi. Shuning uchun biza endi bundan buyonida 3 kun, 4 kun ichida bizadan xohlagan kiyimingizni almashlab olsangiz bo'ladi. Zo'ttirmagan bo'lsangiz, ya'ni переделка qildirmang, bo'ylarini taxlatmang, yo bo'lmasa kichaytirmagan bo'lsangiz, mahsulotni nechik olgan bo'lsangiz, shunday turgan bo'lsa, oyoq kiyimni ham nechik olgan bo'lsangiz, shunday turgan bo'lsa, biza 3 kun, 4 kun ichida almashlab ham beramiz, ham pulni ham qaytib beramiz. Lekin bundan сроки o'tib ketsa, ya'ni hafta bo'lsa, 10 kun bo'lsa, 1 oy bo'lsa, 3 oy bo'lsa, biza almashlab ham bermaymiz, pulni ham qaytib berolmaymiz, do'stlar. Shu narsaga alohida e'tibor beringlar. Sizdan shu narsalar to'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Sizlardan iltimos qilib qolaman. Biza sizlarni yaxshi ko'ramiz, qo'ldan gelincha sizlarga qulaylik yaratishga harakat qilamiz, lekin bizlar ham to'g'ri tushuninglar, do'stlar. Biza yozda siz olib ketgan mahsulotni qishda sotolmaymiz, yo qishda olib ketgan mahsulotingizni biza yozda sotolmaymiz. To'g'ri tushuning. Kral Brend hamma vaqt sizlarga yaxshisini, qulaylikni tilaydi. Shuning uchun bizani obunachilarimiz ham bizani to'g'ri tushunadi.